Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan shu men Nova Signal YouTube kanali do'stlar. Bugungi videomizda sizlar bilan biz bomj hayoti. Ha, men bugun bomj videosini olaman bolalar. Albatta like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Mening подписчик larim juda ham, lekin meni 100 nechta ham odamlar ko'ryapti, lekin menga hech qaysisi подписка bo'lmayapti. Mening hozirgi подписчик larim 6 ta, bu juda ham kam axir. Menda 4 ta videom bor, lekin 6 ta chiqyapti. Bolalar, iltimos sizlardan obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar bolalar. Juda ham menga muhim bolalar, iltimos. Obuna bo'lganlar uchun esa kattakon rahmat bolalar. Ana, nimaga kirib ketdim? Ha, videoni ham asta-asta to'g'rilab olaylik. Ana sizlarga ana uchun nima deydi, men video cho'zilib ketmasligi uchun men nima deydi, житель do'stimga hamma narsani yarmidan beramanda. O'shaning uchun bugun sizlardan nima deydi, videoni yoqmasdan oldin mana orqadagi огород im tozalab bo'ldi. Mana hammasi yangi turibdi, hali endi o'syapti. O'shanga ё-моё. Voy, qanday omadsizlik. Ё-моё, o'q sindirish kerak. Давай, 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 chiq, ketaman, chiq, ketaman, chiq, ketaman, chiq, ketaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi. Yopib qo'ysamchi. Taqdimni bu yerga chiq. Yana tushib ketsam, bu yerga chiqolmayman. Bularni do'stimga berib kelishim kerak. Agar bersam menga 15 ta изумруд beradi, lekin kirsam bo'ladimi? Qanaqa? Bu meni do'stim-ku, bu meni do'stim-ku. Qalaysan, Dri? Nova? Yaxshi, rahmat. Короче, men mana bu narsalarni olib kelgandim. Sen menga огород bergandek-ku yerdak. Ha, esimda, yarmini olib keldingmi? Ha, olib keldim. Menga 15 ta изумруд berasan? Senga bugun bonus sifatida 18 ta beraman. Meni Aha. Oh, judayam zo'r. Obunachilar. Nova, yana video olyapsanmi? Ha, video olayotgan edim. Mening obunachilarim juda ham zo'r. Mening obunachilarim hammasi menga obuna bo'ladi. Aha. Men ham senga obuna bo'lganman, lekin ko'rsam 115 ta odamlar yoki 200 почти 200 odamlar senga hech qaysisi like подписка bosmayapti-ku. Ha, shu bosmayapti-da. Aha. Aha. Nova, Nova. Ha, Akmal. Men sizlarni ismini aytishni esa chiqib ketgan. Bu do'stimning ismi Akmal. Ha, mening ismim Akmal. Короче, mana yerdagi narsalarni tozalab qo'yaymi? Ha, tozalab qo'yibdi. Qayerdan bilding? Avvalgi safarim aytgandek esingdan chiqib ketdimi axir? Aha. Aha, mayli. Esa tezroq tozalab qo'y. Aha, xo'p. Menga nechta berasan? Senga bonus sifatida 20 ta beraman. O, judayam zo'rku. Aha. Bo'pti. 3. Eh, afsus, kechqurun chiqib tez-tez tozalab, tez-tez yig'il. Men do'stimga topshirishim kerak. Aytgancha bunday qilib, buni aytgancha qaranglar, men juda ham parkuristman. Qani, baho beringlar. Ondan birinchi yo bismillah. Qana, qanday? Tez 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 kerak. Hammasini beraman deb do'stimga. Judayam bugun boydim, men boyib ketdim. Meni bomj deb bo'lmaydi degan aslida. Men uyimda yo'qligim. Keyingi videolarda albatta pul yo'q qo'yaman. Pul olish uchun. Tez tez. Videoni. Yo-mayo, bu moblar asabimni buzib yuboryapti. Urib yuborishadi mazdada. Hozir qotyapman. Mana uxlab qolib ketdim. Manimcha kam bo'lyapti dedim. Voy, Makka boksga tushasanmi Makka? Obunachilarni menga qo'llab-quvvatlashadi, kommentariyaga albatta omad deb yozadi. Ittaraman. Bu degan yo'q. Hali bu yana uka, men siz menga chipuxasizlarmi? Albatta, men shunday qilib kechqurun ham ishlayveraman. Mana jentelmen do'stim, hammasini olib keldim. Aha, sandig'imga qo'yib, 20 ta olib ketaver. Rahmat. Bolalar, biz shartnoma tuzganmiz, короче, do'stim bilan. 28ta bo'lishi kerak edi shu. Так, 36, 18. 8ga 20ni qo'shsak, 38 bo'lishi kerak-ku. Adashdim. 18 20, ha, da. Давай, let's go. Tez, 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 tez. Uyga borishim kerak. Давай, mana yerga sandig'imni ichiga qo'yib qo'yamiz. Menga kamida bolalar. Qani, let's go bolalar. Like bilan obuna bosishni esdan chiqarmanglar. Erta tongdan hali hech narsa pishmaganini bilaman. Bugungi bolalar bugungi videomiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat oxirigacha ko'rganlar uchun va like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Men hozir YouTube kanalimda ham nechta obunachim borligini ko'rsatib o'taman. Mana meni 150 ta tomoshabinlar kuzatadi, mana qaranglar, hammasini yozaman. Mana meni 150 ta obuna tomoshabinlar kuzatadi, mana 207 ta salkam. Lekin 3 ta like va kommentariyalar. Lekin menda hammasi bu nimalar chizilib ketdi. Короче, buni ko'rdilaring, mana buni bu ko'rganlar eng ko'p 207 ta. Mana like, mana kommentariya, mana meni obunachilarim jami obunachilar 6 ta, bu juda ham kam. Короче, mana bu yoqdagi 117 ta shunaqa shunday. Mana meni haqiqiy obunachilarim Shahbozjon degan bitta bratishka ekan, kichkina bo'lishi kerak. Omad aka deb yozib qo'ydi. 18 ta odamlar ko'rdi, video chiqaring deb yozibdi. Mana 157 ta tomosha vaqti, 5 ta obunachi. Bitta obunachi o'ziga qo'shilgan aytgancha. Mana bulardan survival videolardan eng ko'pi mana bizda eng ko'pi qani o'chirg'ich. O'chirmayman bu. Nima bu o'zi? Mana короче, mana eng ko'pi 216 ta odam ko'rgan. Mana eng ko'p 216 marta ko'rgan odamlar. Mana короче, hammasini ko'raman. Omad aka video chiqaring degan fikrlar hammasi auditoriya, bu yer hali ochilmaydi endi. 459 ta meni ko'rilgan vaqtlar, lekin hech qaysi like bosmaydi. Eng ko'pi mana shu videom. Mana короче, bu kommentariyalar. Mana like hammasi. Bu videomni ko'rmagan bo'lsangiz albatta ko'rib qo'yinglar. Bu короче, menga iltimos obuna bo'lib like, podpiska bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat ko'rganlaring uchun. Like va obuna esdan chiqmasin.